Uzr, komandir. Muhriddin siz bilanmi? Tinchlikmidi? Shef so'rayapti. Shef? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Muhriddin akam shu yerdamidilar? Shunda sizlar hozir Abdurahmon so'rayapsizlar mandan? Ha, o'zlari. A, tinchlikmidi? Tinchlik? Chorrahada tirbandlikka qarayotgandi. Tushunarli. Hali kelarmanimda. Ya nimadir aytish kerak bo'lsa ayting, aytib qo'yaman o'zim. O'zlarida ishim bor edi. Ha, yaxshi. Bu bola yana nimani boshladi ekan, a? Sanga o'tgan safar ham aytgandim. Qayta-qayta takrorlash jonimga tegdi. Men sizdan ko'p narsa so'ramayapman. Iltimos, yo'q men. Nega tushunmaydigan qaysar qizsan, iloji yo'q. Iloji yo'q narsani o'zi yo'q. Xo'p deng. Yo'q. Shu nimadir boshlaganda shu o'zim aralashmasam bo'lmayapti. Rahbarim oldiga mana bunaqangi охранang bilan kelishing yoqmaydi. Mendan iltimos qilma. Shuni ham jonimga tegib ketdi. Bilasiz, dadam qo'ymaydi. Hech kimga ishonmaydilar. Abdurahmonov, Dabba o'rtoq boshliq, nima ish joyindamassan? xo'p bo'ladi. Ha, singlim, biron bir muammoyingiz bormi? Anchadan beri kelib ketyapsiz. Yo'q, hech qanaqa muammo yo'q. Yo, prava olib beraman deb va'da qilganman. Pravam bor. A, bir MIBga chiqib ketgan qarzdorligingiz bormi yoki? Bizani hech qachon qarzimiz bo'lmagan. Ha, unda bir qimmatroq mashinani jarima maydoniga tiqib qo'ygan, nima bo'lgan? G'alati savollar beryapsiz. Har holda yaxshi ko'rib qolmagandirsiz. Ichidan pishgan Abdurahmonov. Ey. Qayerda tanishgansizlar? Samarqanddagi bulvar ko'chada meni to'xtatganlar. Samarqandlikmisiz? Yo'q, Samarqandda yoshligim o'tgan. Mandan ham ko'proq Muhriddin akamga Samarqand yoqadi. Unga hamma joy yoqadi. O'shaning uchun dadam bizga Samarqanddan kvartira olib berganlar. Tushunmadim. Nima olib berdilar? Samarqanddagi Global Avenue qurilish kompaniyasi 3 xonali premium kачестводagi uy olib berganlar. Ha, singlim, kelin, shuni aytmaysiz vaqiro menga. O'shani Muhriddin akamga syurpriz qilmoqchi edim, lekin siz qo'ymadingiz. To'yimizni ham dadam Registonda qilib beraman dedilar. Registonda dadangiz yaxshi inson ekanlar, sizni fikrsiz o'lik ekan. Yo'q, sizlar to'yni Registonda emas, Bulvar ko'chada qilinglar. Bulvara peshosh, bolo ba xeshosh, Samarqandda sar sar.